Ta'lim sohasida 7 milliondan 10 million so'mgacha daromad egasi bo'lish uchun qancha o'qigan bo'lardingiz? 4 yil yoki 1 oy? 1 oy albatta. Bu kasbni o'rganish uchun qancha pul sarflagan bo'lardingiz? 1000 dollarmi yoki 100 dollar? 100 dollar. Ushbu daromad egasi bo'lish uchun qanaqa ish kunini tanlardingiz? 6 kunlik to'liq ish kuni yoki 3-4 kun 4 soatdan ishlashni? Menimcha hamma ikkinchi variantni tanlagan bo'lardi. Sizga qanday o'qish turi qulaylik yaratadi? 30 kunlik onlayn kurslar yoki davomsam 6 kunlik intensiv kurslar? Men uchun onlayn kurslar ma'qul. Bu qanaqa kasbga sizga qiziqmi? Ha, juda ham qiziq. Bu mental arifmetika kasbini o'rganib, bolajonlarga dars berish. Bunda sizga 3000 dan ortiq pedagoglar yetishtirib chiqargan Ustoz Pro pedagoglar trening markazi yordam beradi. Bizning o'quv markazimiz 15-oktyabr sanasidan onlayn mental arifmetika kurslarimizga start bermoqda. Kurs 30 kun davom etadi. Kursda sizlarni 0 dan mutaxassislikgacha olib chiqiladi. Kurs yakunida esa sizlarga kerakli bo'lgan barcha tarqatma materiallar va mutaxassislik sertifikati taqdim etiladi. Joylar soni 30 ta. O'z joyingizni band qilish uchun hozirroq quyidagi havola ustiga bosing.